xotinning burchlari. O'z uyiga bog'langan, eriga hamisha itoatda bo'lgan, o'ziga qaragan, uyini tartibli va orasida saqlagan, bolalariga chiroyli tarbiya bergan, oilasini baxtiyor qila olgan ayol xotinlarning eng yaxshisidir. Xotin ayniqsa erini o'zidagi haqlarini yaxshi bilib, ularni bekamu ko'z ado etsagina rafiqalik burchini bajargan bo'ladi. Erning xotin zimmasidagi eng muhim haqlari quyidagilar. Xotin erining haqqini o'zi va barcha yaqinlarining haqqidan ham oldinga qo'yishi kerak. Chunki zimmasidagi erining haqqini ado qilmaslik unga qarshi isyon va bo'ysunmaslik sanaladi. Hayz va nifos kunlaridan boshqa paytlarda eri undan orom va lazzat olishni istagan paytda hech qanday bahonasiz tayyor bo'lishi lozim. Bu borada eriga to'sqinlik qilishi, erining u bilan qo'shilish istagiga har qanday vaqtda qaytarishi mumkin emas. Agar erining rag'batiga javob bermasa, gunohkor bo'ladi, farishtalar la'natiga uchraydi. Bu erning xotin zimmasidagi eng muhim haqlaridan, ikkisi baxtli bo'lishining asosiy omillaridandir. Xotin eridan ruxsat olmay nafl ro'zasi tutishi mumkin emas, chunki ro'za bahra olishga to'siqdir. Xotin er ruxsatisiz uning biror narsasini o'zining yaqinlariga bera olmaydi. Agar bersa, xotinga gunoh, erga esa savob bo'ladi. Faqat taomidan buzmay sadaqa qilsa bo'ladi. Xotin erining ijozatisiz uydan chiqishi, uydan boshqa joyda ishlashi yaxshi emas. Eri ruxsat bersa, ishlashi mumkin. Agar eri xohlamasa, boshqa ayollarga ham aralashmasligi lozim. Xotin Alloh bergan rizq nasibaga rozi bo'lishi, eriga hadib injiqlik va norozilik qilavermasligi darkor. Maishat qiyinchiligi, nochor ahvolga tushgani uchun g'azablanmasligi, dodvoy qilmasligi zarur. Balki qanoat va xushnudlik ko'rsatib, erining rizq topishdagi mashaqqatlarini qadrlashi, harom kasbga o'tishidan qo'rqib, undan hojatdan ortig'ini talab qilmasligi kerak. Erini ham sabr qanoatga undab, harom pul topishdan ogohlantirishi lozim. Ilgari mobonlarimiz erlarini ishga kuzatayotib, harom kasbdan saqlaning. Biz ochlik va qiyinchilikka chidaymiz, ammo oxirat otashiga chiday olmaymiz, deyishar edi. Xotin bandaning yashirinishi lozim bo'lgan joylarini berkitishi, ruxsor hamda ziynatlarini eri va mahramlaridan boshqalarga ochmasligi kerak. Ayolning yalang'ochlanishi, kiyimlarini eridan boshqaga yetishi, kalta va shaffof kiyimlar kiyishi haromdir. Xotin erini do'stiga ham o'zini notanishdek tutishi lozim. Eri yo'qligida uning do'sti eshik qoqsa, o'zi va eriga rashk qilib, u bilan so'zlashmasligi zarur. Zero, kishi do'stining xotini bilan tanishar ekan, bu narsa rashk va fitnaga sabab bo'ladi. Xotin husni bilan eriga faxrlanmasligi, eri xunuk bo'lsa yomon ko'rmasligi, agar o'zi boy bo'lsa, bu bilan g'ururlanmasligi, erini boshqa erlarga solishtirmasligi darkor. Xotin farzandlariga rahm qilishi, ularni urushib, la'natlashdan, eriga yuzsizlik bilan murojaat qilishdan tilini tiyishi, uning yaxshiliklari va xizmatlarini inkor etmasligi lozim. Bular juda kam ayollar rioya qiladigan chiroyli xislatlardir. Zero, ko'plab ayollar bolalarini qarg'ash, eridan ozgina yomonlik yoki kamchilik sodir bo'lganda, uning hamma yaxshiliklarini inkor qilib yuborishlari bilan mashhur bo'lishgan. Quyida
ise xotinlarning odobiga kiruvchi muhim vazifalarni eslatib o'tamiz. Er uyga kirib kelganida xotin uni o'rnidan turib, ochiq yuz va tabassum bilan "Marhaba, xush keldingiz begim, afandim, xo'jayin, dadasi" kabi so'zlar bilan qarshi oladi. Erining ust kiyimini yechib oladi. Qo'lidagi narsasi yoki yukini oladi. Chanqagan bo'lsa yaxna choy yoki suv tutadi. Xotin erini har bir amriga itoatda turadi. Uning gunoh bo'lmagan ishlarini va topshiriqlarini so'zsiz bajaradi. Eri yotog'iga taklif etsa, turli bahonalarni ro'kach qilib bo'yin tovlamaydi. Raddini o'ch olish quroliga aylantirmaydi. Nafsini er istaklariga taslim etadi. Erining ijozatisiz biror yoqqa, hatto ota-onasini ko'rgani ham bormaydi. Xotin erining kiyimlarini yuvib tozalaydi, yirtig'ini tikadi, buyum va ashyolarini avaylab asraydi. Erining osh nonini pishiradi, dasturxonini tuzaydi, mehmonini kutadi. Erining chirog'i va oshog'ini yoqadi, to'shagini yoyadi. Erining g'usl va tahoratiga suv tayyorlab beradi. Agar u istasa, g'usl va tahorat olishga yordamlashadi. Xotin eriga o'zining boyligi, nasabi yoki go'zalligi bilan maqtanmaydi. Erini boshqalarga solishtirib, boylik, mansab, ro'zg'or tutish kabilarda ularga o'xshashni talab qilmaydi. Eriga kiyim aytishda, yemak yeyishda biron g'am tashvish keltirmaydi. Ehtiyojidan ortiq narsalarni buyurib, uni qiyin ahvolga solmaydi. Ovozini erinikidan balandlatib, behayolik va bad axloqlik ko'rsatmaydi. So'zidan yoki xulqidan unga aziyat yetkazib, jonidan to'ydirmaydi. Eri borligida ham, yo'qligida ham uni duo qiladi. Allohdan taqvo va insof, ikkovlariga totuvlik va saodat tilaydi. Faqat eri uchun bezanib kiyinadi, iffat va nomusini o'zgalardan asraydi. Nomahram kishilarga ro'para bo'lmaslik choralarini ko'radi. Eri va xonadoni sha'ni va obro'sini pok tutadi. Erining uy joyi, mol-mulkini avaylab asraydi. Uning ruxsatsiz biror narsasini boshqalarga bermaydi. Erining nochor, faqir yoki muhtoj bo'lib qolgan kunlarida uni yuziga solmay, kamsitmay, tasalli dalda beradi. Bular bir imtihon ekanini, tezda o'tib ketishini aytib, ko'nglini